Assalomu alaykum, STM Servis elektroskuter ta'mirlash markazi, do'stlar. Magazinimizga, xudo xohlasa, akkumulyatorlarimiz keldi. Yangi partiya Chelvi 20lik, 58, 68liklar keldi. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Yana assortimentimizga kaskalar keldi, yangi kaskalar. 72 volt, 60, 72 volt yonadigan lampochkalarimiz keldi. Tumankalari, barabanlar, motorlar, pultlarimiz ham keldi, xudo xohlasa. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Orqa faralar, moy, motorlar, deskalar, tormozlar, zaryadchiklarni mana arzon narxda, bu safar arzonlashib keldi, xudo xohlasa. Bemalol kelishlaringiz mumkin. Miyalar yukimiz, xudo xohlasa, hammasidan bor. Ehtiyot qismlar, bemalol kelishlaringiz mumkin, do'stlar. Balon deysizmi, hammasidan chiqarib beramiz. Videoga layk, obuna tugmalarini bosib qo'ying, do'stlar, albatta bu biz uchun manfaatli bo'ladi.